Ayolim meni sevmaydi, lekin 16 yildan buyon birgamiz. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Kanalimizga xush kelibsiz. Agar bizning kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. 37 yoshli ustazoda san'atkor Farruh Komilov telekanallarning biriga bergan intervyusida 16 yildan buyon yashab kelayotgan turmush o'rtog'i haqida ochiqchasiga so'zlab berdi. Turmush qurganimizga 16 yil bo'ldi. Lekin turmush o'rtog'im meni sevmaydi. Men esa ayolimni hech narsasiga qaramasdan sevaman. Sevgi shunday narsa ekan, insonni nima uchundir sevmas ekan. Allohdan berilgan ilohiy bir tuyg'u bo'larkan. Rafiqamni birinchi marotaba ko'rganimdayoq ko'nglimdan joy olgan. U esa yaxshi ko'rmasdan turmushga chiqqan. Hamma qizlar kabi turmushga chiqishim kerak ekan, vaqti soati kelibdi, yaxshi bola ekan deb turmushga chiqqan. Haligacha shunday. Aslida oilada erkak kishi yaxshi ko'rsa, oila mustahkam bo'ladi. Bizning oilada ham shunday. Ayolim men sevganchalik meni sevmaydi, deydi Farruh Komilov.